Hammaga salom, mening ismim Kompot. Yangi videomga xush kelibsizlar. Bizning qishloqqa millioner Jitel o'z qo'riqchilari bilan yetib keldi. Bu bizning qishloqda birinchi marta. Video boshlanishidan oldin like va obuna bo'lish esdan chiqmasin. Do'stlar, bu qishloqda kambag'al bo'mish Jitel bo'lib yashash jonga tegdi. Mening yangi maqsadim shu boyvachchani pullarini o'g'irlab boy bo'lib ketib, bu qishloqdan tezda surib olish. Birinchi o'rinda biz uni qo'riqchilar bilan gaplashib ko'rib, qanaqa tizimlari borligini ko'rishimiz kerak. Hey, salom hammaga. Adashmasam, sizlar ahrinasizlar. Bizning qishloqqa birinchi marta millioner Jitel kelishi. Kirib gaplashib ko'rsam bo'ladimi? Albatta yo'q. Hali shunaqami? Endi-chi? Bo'ldi. Kirishingiz mumkin. Siz uchun eshiklarimiz har doim ochiq. Ha, shunday bo'lsin har doim. Salomlar, salom millioner. Iya, Kompot, ahirnalar qayerga qarayapti? Nima qilyapsan bu yerda? Soqchilar bilan gaplashgandim. Menga biroz qarz berib tura olasanmi, millioner? Nima? Senga qarz kerak bo'lib qoldimi? Toshingni ter, Kompot. Ha, hali shunaqami? Bo'ldi, beraman. Faqat otma. Mana, ol senga hammasi. Bu juda oz. Menga ko'proq qarz kerak. Ko'proq ber. Xo'p bo'ladi. Senga hammasi. Olaver hammasini. Senga sovg'a qilib yuboraman. Faqat otmasang bo'ldi. Shunchasi yetar. Yetmasa yana kelaman, millioner. Ketyapman men, millioner. Bu o'zingga olib ol. Qo'riqchilarga ham. Obunachilar, bu yerga endi biroz kirmay turamiz. Endi boshqa yo'lni topishim kerak. Bu yo'l bilan ham oldimki, bu juda ham oz. Ikkinchi rejaga o'tamiz. Lekin qishloq olmos izimruddaligini hali hech kim bilmadi. Ya'ni payqamadi. Ikkinchi usulimiz uning mashinasidan pul o'marish. Boylar har doim qo'rqqanidan pullarini ko'pini mashinasida saqlaydi. Mashinani yaxshilab qo'riqlash. Kallang bilan javob berasizlar. Albatta xo'jayin. Xavotir olmang. Adashmasam, u millioner Jitel qayergadir ketdi. Uni qanday olsam ekan? Ha, tunnel qazib olsam bo'ladi. Asta-sekinlik bilan. Sekin bildirmasdan tunnel qaziymiz. Uni seyfini ochib, pullarini osongina o'g'irlaymiz. Shu asli bo'ladi adashmasam. Qani. Obunachilar like esdan chiqmasin, yaxshi. Mashinadan tagidamiz. Endi uni astagina eshigini ochib olsak, hop. Hech kim sezmadi. Yaxshi, hech kim sezgani yo'q. Oh my god. Buncha pullar. Hammasini sezdirmasdan olib olaman. Endi bu yerdan chiqib olishimiz kerak. Hech kim ko'rmaydigan umiddaman. Hamma loylarni qo'yib, yopib ketsak bo'ldi. Buncha pullarga endi men haqiqiy o'zimga mashina sotib olsam bo'ladi. Biz bu yerdan tezroq chiqib, hech kimga bildirmasligimiz kerak. Men hech nimani ko'rmadim. Hech nima yo'q. Obunachilar, millioner balkonga chiqib olib nimalar qilyapti? Pullarni sochib o'ynayaptimi? Qachon men ham millioner bo'laman? Bu qishloqning eng millioneri menman. Pandavaqilar. Ko'ramiz, yaqinda kim millioner bo'lar ekan. Endi biz asta-sekinlik bilan tepaga ko'tarilishimiz kerak. Lekin u yerda juda ham ko'p qo'riqchilar bor. Qanday qilib chiqib olsam ekan? Bu yerda yaxshiyamki menda trosli kirka bor. Yiqilib tushmasam bo'lib, yaxshi. Bu yerdan bitta vlog sindirib olsak va kirib ketishimiz hop. Yaxshi, bitta vlog, buni qo'yamiz. Sekin, oppa. Biz buni xonasiga kirib oldik. Asta-sekinlik bilan qilmasak, signalizatsiya ishlab ketib qolishi mumkin. Yaxshi. U seyfni ochish kodi nechida? Hop, hammasini yig'ishtirib olamiz. Bu yerda anchagina pullar bor ekan. Yaxshiyamki u sezmayapti. Tez olib bu yerdan qurishimiz kerak. Qani? Balishti to'ldi. Endi bu yerdan yana bitta mana. Ha, men bilmayman uni uyini kim o'mardi. 4-rejada bolalar narvon qo'yib, ikkinchi qavatga ko'tarilib olsam, asta-sekinlik bilan uni har xil turli xil narsalarni ko'rmoqchiman. Qanday qilib bunchalik boy bo'lib ketganini sirni ochib ko'rmoqchiman. Nima qiladi? Biz ham boy bo'laylik-da. Конечно, asta-sekinlik bilan hech qanday signalizatsiyalarsiz kirib olsam, tepaga ham albatta. Pastda hech nima yo'q. Tepaga hop. Nima? Kazinomi? Qanaqangidir kazino?
Bu shundan shunchalik foyda qilarmidi? Qandaydir kazino. Men bunaqalarni hech o'ynab, biron so'm ham yutib olmagandim. Dashi uyimni sotishimga to'g'ri kelgan. Ketdi-ye. Uni o'g'irlaymiz. Agarda pulimiz tugab qolsa, shu bilan qutulib ketamiz. Yaxshi, asta-sekinlik bilan biz hech nima qilmagandek jimgina bezbet bo'lib aylanaveramiz qishloqda. To'g'rimi qishloqi? Ko'ryapsanmi buni? Mana-ku. O Kompot, buni qayerdan olding? Men ham bir o'ynab ko'ray. Pulini beraman. Puling kerak emas. O'zim ham o'ynab bemalol bundan pul chiqarib olishim mumkin. Tushundingmi? Sog' bo'lasan. Obunachilar, endi bu millionerni qiynaymiz. Obunachilar keyingi qism 150 ta laykda chiqadi. Shuning uchun hoziroq layklarni bosib qo'yinglar. Bundan da qiziq rejalarim bor hali. Xayr.